marketingda qo'llaniladigan bir zo'r usul bor. Hozirgi kunda juda bir ommaga tarqalgan usul. Qarang, bizning yoshligimizda televideniyada qumor o'yinlari bo'lardi. Baxtli voqea, yana qanaqadir nomlar bilan. Unga ko'ra bitta qog'oz parchasi olinardi, unda 6 ta raqam belgilanardi va televideniyada random usul orqali lotatrondan 6 ta raqam tanlanardi. Agar sizning qog'ozchingizda o'sha 6 ta raqam bilan mos tushsa, qog'ozchingizdagi raqam bilan lotatrondan chiqqan raqam mos tushsa, siz yutuqqa ega bo'lardingiz. Buni nomini lotereya deydi. Shariy tilda qumor. Endi marketingda ham xuddi shu uslub foydalanilyapti. Bu qanday? Keling, meni mahsulotimni sotib olsangiz, men sizga nomer beraman. Va bu nomerni lotatronda oyni oxirida o'ynaymiz. O'sha lotatronni aylantirish oqibatida sizning nomeringiz chiqsa, sizga avtomobil beraman. Ya'ni sizning nomeringiz lotatronni ichidan chiqdi, sizga avtomobil beraman. Ana endi o'ylab ko'ring. Siz meni mahsulotimda hozirgi kunda bu mahsulot kitob ko'rinishida ham ko'ryapmiz va boshqa har xil elektronni ko'rinishlarda ham ko'ryapmiz. Agar siz, ya'ni mijoz meni mahsulotimni mana shu mashinani yutib olish maqsadida sotib olsangiz, bu ma'naviy qumor hisoblanadi. Agar siz meni mahsulotimdan foydalanish maqsadida sotib olsangiz va sizga men talon bersam-u, bir o'ynab qo'yarman, lekin maqsad sizning mahsulotingizdan men foydalanmoqchiman desangiz, ya'ni sizning maqsadingiz mahsulotimdan foydalanish. Agar kitob bo'lsa, u kitobni o'qib siz ilm olmoqchisiz. Demak, maqsadingiz kitobni sotib olish. Bu yaxshi. Lekin men savdoni oshirish maqsadida, kitobimning savdosini oshirish maqsadida yutuq qo'ysam-u, u yutuq bir avtomobil yoki uy yoki nimadir. Siz o'sha yutuq uchun meni kitobimni sotib olsangiz, lekin lotatrondan sizning nomeringiz chiqmadi, siz u kitobni nima qilasiz? Otib yuborasiz. Chunki maqsad sizda yutuqni yutib olish edi. Kitobni o'qish emas. Mana bu ma'naviy qumor. Ko'plab yurtdoshlarimiz, ming afsuski, savdoni oshirish maqsadida marketingda ma'naviy qumordan foydalanishyapti. Men aytgan bo'lardimki, xalqimizni ma'naviy qumorni bilmasligidan foydalanib, savdoni oshirish uchun noislomiy bo'lgan yo'nalishlarni qo'llamasa.